xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tojikiston Respublikasiga 2 kunlik rasmiy tashrifini amalga oshirdi. Davlatimiz rahbari mazkur tashrif doirasida bugun Xo'jand shahriga bordi. O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi bugungi zamonaviy munosabatlar, samimiy do'stlik, konstruktivlik, umumiy manfaatlar, istiqbolli rejalar. Bu mamlakatimiz rahbarining Tojikistonga rasmiy tashrifi doirasidagi tadbirlarda aniq aks etdi. 11-iyun voqealarga boy dasturning 2-chi kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xo'jand shahriga keldi. Xalqaro aeroportda oliy martabali mehmonni Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon tantanali kutib oldi. İki davlat rahbarlari dastlab Xo'jand shahri yaqinidagi Arbob madaniyat saroyiga tashrif buyurdi. Bu yerda So'g'd viloyati jamoatchiligi vakillari, ziyolilar, nuroniylar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Tojikiston prezidenti, millat peshvosi Emomali Rahmon oliy martabali mehmonni tarixiy ildizlari ikki xalq bilan mushtarak qadim shahar Xo'jandni ko'rib turgandan bag'oyatda shod ekanini izhor etdi. Tojikiston mustaqilligi davrida birinchi marta O'zbekiston rahbari Xo'jand shahriga tashrif buyurdi. Mazkur tarixiy tashrif do'stlik va sheriklik poydevorini yana mustahkamlaydi. Pandemiyadan oldin bir yilda 3 million o'zbek va tojik bir-birlarini ko'rgani kelayotgandi. Barchasi tez orada tiklanadi deya qayd etdi Tojikiston rahbari va prezident Shavkat Mirziyoyevni So'g'd viloyati hamda butun xalq nomidan mamlakatlar o'rtasidagi do'stlik va ochiqlik muhitiga qo'shgan hissasi uchun minnatdorlik bildirdi. O'z o'rnida mamlakatimiz rahbari tojik xalqiga chuqur hurmat va ehtiromini bildirdi. Xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlik, madaniy gumanitar aloqalarni rivojlantirishga bundan keyin ham alohida e'tibor qaratilishini qayd etdi. So'nggi yillarda O'zbekiston bilan Tojikiston o'rtasida qaror topgan yaxshi qo'shnichilik va abadiy do'stlik tufayli biz ulkan natijalarga erishmoqdamiz. Albatta, bunday yutuqlarga erishda siz azizlarning, ikki mamlakat jamoatchiligi va ziyolilarning beqiyos hissasi borligini biz yaxshi bilamiz va yuksak qadrlaymiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston prezidenti tashrifining muhim qismi Xo'jand shahrida o'tayotgani bejiz emas. Bu qadimiy shahar o'zbek va tojik xalqlari uchun birdek qadrli. U asrlar davomida buyuk Pak yo'lidagi markazlardan biri bo'lib, mintaqamiz madaniy hayotida muhim o'rin tutgan. O'zbekistonning Qo'qna kenti Samarqand bo'lsa, Tojikistonniki Xo'janddir. Uchrashuvda dunyo shiddat bilan o'zgarayotgani, bizning mintaqamizda ham xavfsizlikka yangi tahdidlar yuzaga kelayotgani qayd etildi. Biz tinchlik va barqarorlik, do'stlik va hamkorlik kabi buyuk ne'matlarni alohida qadrlashimiz va mustahkamlashimiz, yoshlarda milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat tuyg'usini tarbiyalashimiz kerak, dedi O'zbekiston prezidenti. Faqat sa'y harakatlarimizni birlashtirgan holda umumiy maqsadga erishishimiz, xalqlarimiz uchun tinchlik va xotirjamlikni, kelgusi avlodlarga farovon hayotni ta'minlashimiz mumkin. Ishonchim komilki, siz ijodiy va ilmiy sohalarning hurmatli vakillari, o'zingizning boy bilim va hayotiy tajribangiz bilan tashabbuskorlik va g'ayratingiz yordamida xalqlarimiz do'stligini mustahkamlashga munosib hissa qo'shasiz, deya qayd etdi Shavkat Mirziyoyev. Anjumanda ishtirokchilar ham fikr bildirib, bugungi do'stlik tantanasi ikki xalq hayotiga katta yengillik bergani, chegaralar ochilib, qarindoshlik, qo'shnichilik munosabatlari tiklanganidan bag'oyatda xursand ekanliklarini e'tirof etishdi. Baxtiyor insonlar safida ekanligimdan xursandman. Bilasizmi nima uchun? Chunki ikki davlat rahbarlarini uchrashuvda, muloqotida ishtirok etdim. Tojikiston Respublikasi prezidenti muhtaram Emomali Rahmon hamda O'zbekiston Respublikasi prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovichlarning olib borayotgan oqilona va odilona siyosatlari-yu uzoqni ko'zlaguvchi tashabbuslari bilan bugun mana tojik va o'zbek millati do'stligi qayta tiklandi. Do'stlik rishtalari mustahkam bog'landi. Tojik va o'zbek xalqini hech kim hech qachon bir-biridan ajrata olmaydi. Chunki biz ikki tilda so'zlashuvchi bir xalqmiz. Jomiy va Navoiy do'stligini bugun biz davom ettiramiz. Tojikistonlik yoshlar do'stlarimiz O'zbekistonga borib bemalol tahsil olishmoqda yoki O'zbekistondan do'stlarimiz yoshlar kelib Tojikistonga o'qishmoqda, bilim olishmoqda va ularga barcha sharoitlar muhayyo. Biz yoshlar bundan juda ham mamnunmiz. Tojik va o'zbek xalqi asrlar davomida bir-biriga suyanib, bir-biriga tayanib va ular tarix imtihonlaridan birga o'tgan xalqlardir. Ikki davlat rahbarlari ishtirokidagi bugungi uchrashuvdan biz o'sha narsani yaqqol
guvohi bo'ldik. Ikki davlat rahbarlari ham tarixga nazar tashladilar, kelajakka nazar tashladilar. Bugungi uchrashuvdan taassurotlarimiz juda ham kuchli, sababi ikki davlat rahbarlari juda ham yaqin so'zlarni aytdilar, bir-birlarini to'ldirdilar va men o'ylaymanki, mana shunday uchrashuvlarimiz, keldi-ketdilarimiz yana ham ko'payadi va hamkorliklarimizni ko'lami yana ham kengayadi degan umiddaman. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon hamrohligida Qayroqqum gilamlar korxonasiga ham tashrif buyurdi. Gilamchilik ming yillardan buyon shakllanib, eng mashhur va an'anaviy san'at va hunarmandchilik yo'nalishlaridan biri bo'lib kelgan. U xuddi o'zbeklar kabi tojiklar hayotining ham ajralmas qismidir. Prezident Shavkat Mirziyoyevga ma'lumot berildiki, 2019-yilda korxona modernizatsiya qilingan. Germaniya, Italiya, Yaponiya, Xitoy va boshqa mamlakatlarning texnologik uskunalari o'rnatilishi natijasida mahsulot sifati yaxshilangan. Hozirda majmua jahon bozorida raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarishga qodir bo'lgan yuqori samarali tikuv mashinalarining zamonaviy parkiga aylangan. Vaqtida millat bog'ida Tojikiston zaminda mirishkor dehqonlar tomonidan yetishtirilgan noyob iste'molbop xususiyatlarga ega sarxil sabzavot, meva va poliz mahsulotlari ko'rgazmasi ham bo'lib o'tdi. Iqlimimizdagi o'xshash jihatlar juda ko'p. Pishiqchilik mavsumi may oyidan to oktyabrgacha davom etadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat sanoati sohasidagi innovatsion texnologiyalarni tatbiq etish borasida to'plangan tajribalarini tez-tez almashtirish lozimligini ta'kidladi. O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar, O'zbekistonda tajribasi, qishloq xo'jaligi borasida tajriba, bu yerda ishlatayotgan texnologiyalar, issiqxonalar, bog'lar, albatta bu katta tajriba. O'zbekiston doirasidagi dasturlar bilan agar tanishmoqchi bo'lsak, bu juda bir bizni xalq uchun, bizni oldinga qarab ketishimiz uchun bir katta tajriba albatta. Biz mana Samarqand viloyati, Farg'ona viloyati, bevosita mana Bekobod tumanlariga borib, shu hamkorliklarni, shartnomalarni qilib keldik. Shu bilan biz Spitamen tumani paxtachilik masalasi bilan shug'ullanyapmiz. Hozir qo'shnimiz O'zbekistondan biz bu yil chigitlarni olib kirdik, paxta chigitlarini olib kirdik. Albatta biz O'zbekistonda ishlatayotgan texnologiyalar va ularga bo'lgan tashabbuslarni biz albatta qo'llaymiz va biz harakat qilyapmiz hozir shu hamkorliklar yanada zichlantirib, yanada yaqinlashtirishga harakat qilyapmiz. Shuning bilan davlatimiz rahbarining Tojikistonga qilgan 2 kunlik tashrifi o'z nihoyasiga yetdi. Prezident Shavkat Mirziyoyevni Xo'jand aeroportida Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon samimiyat bilan va tantanali ruhda kuzatib qo'ydi. Shu kunning o'zida davlatimiz rahbari Xo'janddan Toshkentga yetib keldi.